Assalomu alaykum yurtdoshlar. Bugun oshirma xamir tayyorlamoqchi edim. Oshirma xamir tayyorladim. Idishimda un bor edi va men bu stakanimda 400-450 gram suv bor edi. Shu suvga 1 choy qoshiqda dro'ja soldim va aralashtirib qo'ydim. Undan keyin aralashtirgan suvimni xamir un ustidan quyib olganimda mana tagida mana shunaqa narsa chiqdi. Bu dro'ja ishlab chiqarilgan zavod korxonadagi insonlar. Dro'jni ham mana podelka qilib chiqaribsizlar. Yarimi dro'ja, yarimi hali manniy krupami, manniy kasha suxoy bo'ladi-yu. Shulardan qo'shilgan mana. Dro'ja oladigan opa-singillarimiz bu dro'jadan olmasliklaringni tavsiya qilaman. Yarimi dro'ja, yarimi manniy kurpa. Endi bilmadim, bu hozir oshirma xamir oshib chiqadimi, chiqmaydimi, ko'ramiz. Endi bu manniy kurpaga ham o'xshaydi. Manniy kurpaga ham o'xshamayapti. Bilmayman bu nima bu. Mana ichida mana shunaqa narsa. Mana. Sizlar bunga nima deb izoh bergan bo'larlaring?